Assalamu alaykum va rahmatulloh, hurmatli Play Dunyo kanali obunachilari. Bugungi tong barchangizga omadli, xayrli, barokatli kelsin. Xullas do'stlar, sizlarga bir ajoyib manzarani ko'rsatmoqchiman. Hozir qish mavsumi, Namangan shahriga keluvdik, Kosonsoy shahridan. Namangan shahri ko'rinmayapti, bulut. Xullas shuni ko'rsatamiz do'stlar. Videoni ko'ramiz. Mana bu tomon do'stlar, mana ko'rsatayotgan tomonimiz Kosonsoy tumani, bizda havo ochiq, bizda tog'li. Endi shahar tomonini sekin ko'rsatamiz do'stlar. Bunaqa manzara kamdan kam holatda uchraydi. Yoqsa do'stlar, like bosinglar. Yurtimizdagilar, boshqa davlatdagilar, musofirlar. Mana shu shahar manzarasi mana. Go'yoki bulut ichidagi shahar. Quyosh bo'lgani uchun uncha tiniq tushmayapti, lekin ancha chiroyli manzara. Sog' bo'linglar do'stlar. Yana davomini ko'rsatamiz.